Uyga bormoqchi bo'lsam, aytmay boraman. Chunki aytib qo'ysam, kutadi onam. Hatto chiqib turar katta ko'chaga, deydi: "Chidamadim, chiqib oldim, bolam." Hovliqib, hovliga boshlaydi bizni. To'xtamay "Xayriyat, xayriyat" deydi. Yuzimga termilib, termilib qarab, "O'zing yaxshimisan?" deb javdiraydi. Yana javobini eshitmay turib, o'rnidan turadi. "Choy qo'yib kelay, qornim to'q" desam ham quloq solmasdan, "Bir narsalar ob qo'yganman" deydi. "Ob kelay." Ro'mollari qiyshayganini sezmaydi hatto. Deydi: "Qani-ya dadang, hozir shettaydi." Sabri chidamasdan kelinlariga oshxonaga o'zi zir-zir qatnaydi. Bollarimga deydi: "Buving o'rgilsin, senlarni sog'indim, jon bolam rosa." Bag'riga bosadi chindan suyunib. Qani endi dunyoni ulashib bersa. Ichimda kechirim so'rayman undan. Qiz bola shunaqa ekan-da, ona. Imkonim bo'lsaydi, tez-tez kelardim. Sizni shunday intizor qilmasdim, ona.